Assalomu alaykum. Dunyodagi ayrim mamlakatlarda kechayotgan murakkab siyosiy jarayonlarni kuzatar ekanmiz, tinchlikni saqlash o'z-o'zidan bo'lmayotgani, osuda hayotimizni asrab-avaylash uchun har bir fuqaro hissa qo'shishi zarurligini chuqur anglaymiz. Ana shunday mas'uliyatli burchlarini sharaf bilan o'tab kelayotgan vatan himoyachilari haqidagi vatanparvar ko'rsatuv efirda. Bugun dasturimizda Qurolli kuchlar miqyosida o'z kasbining ustasi unvoni uchun musobaqa o'tkazildi. Unda yuzlab harbiy xizmatchilar o'z mahoratlarini amalda namoyon etdi. Markaziy harbiy okrugi Forish tog'dala o'quv maydonida bo'lib o'tgan bellashuv tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Inson qaysi sohaning egasi bo'lmasin, avvalo u ilg'orlar safida bo'lishni xohlaydi. Shu asnoda oldinga intiladi. Markaziy harbiy okrugi Forish tog'dala o'quv maydonida Qurolli kuchlar miqyosida men g'olib shiori ostida o'z kasbining ustalari unvoni uchun o'tkazilgan bellashuvlarning yakuniy bosqichi ham chin ma'noda sara harbiy xizmatchilarni aniqlash imkonini berdi. Ishtirokchilar dastlab harbiy qism miqyosida musobaqalarda qatnashib, jangovar jismoniy tayyorgarlik, ma'naviy-ma'rifiy, taktika va topografiya kabi fanlarda yuqori tayyorgarlikka ega ekanini amalda isbotlagan edi. Harbiy xizmatchi o'z kasbining yetuk mutaxassisi bo'lishi, uning nechog'lik o'z ustida ishlashi, tinimsiz izlanish olib borishi, kasbiy bilimlarini egallashi o'rganishiga bog'liq. Musobaqa shartlariga ko'ra dastlab yurt o'g'lonlarining taktika va topografiya fanlari bo'yicha o'tkazilgan test sinovlari orqali bilim salohiyatlariga baho berildi. Hozirgi kunga qadar musobaqaning harbiy topografiya o'tish tayyorgarligi shartlarini a'lo va yaxshi baholarga topshirdim. Qolganiga butun kuch g'ayratimni sarflab harbiy qism qo'mondonligim sharafini himoya qilishga va'da beraman. Qizg'in va murosasiz kechgan bellashuvlar davomida yuzlab harbiy xizmatchilar g'oliblik uchun kurash olib bordi. Vatan posbonlari 100 hamda 3000 metrga yugurish borasida ipchilik va chaqqonlik mahoratlarini namoyon etgan bo'lsa, turnikda tortinish borasidagi bellashuvlarda yigitlar yuqori jismoniy tayyorgarlikka ega ekani amalda isbotlandi. Harbiy xizmatchilardan tezlik, aniqlik talab qilinadigan tanlov yo'nalishlaridan yana biri harbiy va jangovar zirhli texnikalarga xizmat ko'rsatish, belgilangan qurollarni noto'liq qismlarga ajratish va yig'ishdir. O'z kasbining ustalari musobaqasining bu shartini bajarish bahslari ham qiziqarli kechdi. Tasvirlarimizda yurt o'g'lonlarining yagona to'siqlar yo'lagidan o'tish borasida kuch sinashayotganini tomosha qilyapsiz. Yigitlar 400 metrdan iborat mazkur yo'lakdagi siniq ko'prik, devor kabi bir-biridan murakkab to'siqlarni tezkorlik, chaqqonlik va mahorat bilan yengib o'tmoqda. Bugun bu maydonda yaqindagina harbiy xizmatni boshlagan askar yoki kursant emas, bir necha yillik tajribaga ega vatan himoyachilari bellashyapti. Ular bir-biridan bilim va ko'nikmadan qolishmaydi. Jangovar toblangan, jismonan chiniqqan, biroq ilg'orlar orasidan ham eng kuchlilarigina g'olib bo'ladi. Har bir shartni yengil va osonlik bilan bajarayotgan ishtirokchilar bu darajaga kelgunicha mashqlarda har tomonlama toblangan, mahoratlarni oshirib kelgan. Zero nishonga tekkan har bir o'q yuzlab xato otishlar natijasi. Bellashuvlarning o'qotar qurollardan belgilangan nishonlarni yakson etish borasida ham ishtirokchilar merganlik mahoratlarini amalda namoyon etdi. Ushbu sinovlarda harbiy xizmatchilar birinchi navbatda yangi rekordlarni ko'rsatib oldi. Shu bilan birgalikda o'zlarimizni mahoratimizni ko'rsatdik, yangi tajriba almashyapmiz. Shu bilan birgalikda ushbu ko'rik tanlovlar kelajakda harbiy xizmatchilarning yanada jangovar shay holatiga keltirishga, ularning jismoniy va ruhiy sifatlarini yanada oshirishga, harbiy bo'limlar ichida jipslikni saqlashda, shu bilan birgalikda ushbu urf-odat va an'analarni yosh avlod ichida targ'ib qilishga sababchi bo'ladi deb tilab qolaman. Qurolli kuchlar miqyosida o'tkazilayotgan o'z kasbining ustasi musobaqa qizg'in va ko'tarinki ruh bilan shaffofligi bilan ajralib turdi. 100 metrda rekord natijasini ko'rsatdim. O'zim ham kutmagandim va otish tayyorgarligida a'lo darajada baholarga erishdim. Do'stlarimiz ham juda kuchli tayyorlangan ekan. Bunda o'rin egallash juda
qiyinroq bo'ldi. Harakat qildik va respublika miqyosida ham faxrli birinchi o'rinni egalladim. Ustozlarimizdan olgan bilimlarimiz va ko'nikmalarimizni qo'llagan holda yutuqqa ega bo'ldik deb bilaman. Bu yerda olgan ko'nikmalarim va bilimlarimni o'z shaxs tarkibimga jangovar shayligini oshirish uchun qo'llayman. Shunday qilib qizg'in va murosasiz kechgan eng ilg'or brigada, eng ilg'or batalyon, eng ilg'or vzvod, eng ilg'or guruh komandirlari hamda eng ilg'or serjantlar o'rtasidagi bellashuvlarda kuchlilar ichidan eng munosiblari, o'z kasbining ustalari saralab olindi. Eslatib o'tamiz, musobaqa g'oliblari Vatan himoyachilari kuni arafasida taqdirlanadi. Ta'kidlash kerakki, Mudofaa vazirligida dekabr oyining 2-yakshanbasi tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar organi ofitserlari kuni sifatida keng nishonlanadi. Biz ham soha mutaxassislarini mana shu kasb bayrami bilan samimiy qutlaymiz. Dasturimizni esa odatdagidek yurt himoyachilarining xizmat faoliyati, ular bilan o'tkazilayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar va boshqa yangiliklarga oid xabarlar sahifasi orqali davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirining birinchi o'rinbosari general-mayor Pavel Ergashev, Rossiya Federatsiyasi Markaziy harbiy okrugi qo'shinlari qo'mondoni general-polkovnik Aleksandr Lapin boshchiligidagi harbiy delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuv davomida ikki davlatning mudofaa bo'yicha hamkorligi hamda uni rivojlantirish istiqbollari, harbiy ta'lim yo'nalishida o'zaro tajriba almashish masalalari muhokama qilindi. Mehmonlar Mudofaa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy instituti faoliyati, u yerda ta'lim olish uchun yaratilgan keng ko'lamli shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Мы сегодня посетили институт связи, который оставил очень хорошее впечатление. Проделана колоссальная большая работа. В целом, хотелось бы сказать, что сейчас в наше время нельзя не уделять вопросам связи. То, что мы сегодня увидели, конечно, меня в какой-то степени потрясло. Современные хорошие классы, современная техника, современные подходы. Harbiy delegatsiya a'zolarining navbatdagi manzili poytaxtimizda barpo etilgan G'alaba bog'i majmuasi bo'ldi. Ta'kidlash kerakki, mazkur majmua nafaqat xalqimizning, balki dunyo hamjamiyatining e'tiborini tortdi. 2-jahon urushi, uning dahshatlari, front orti haqida hikoya qiluvchi Shon-sharaf muzeyi ham mehmonlarda iliq taassurot qoldirdi. Bugungi kunda milliy armiyamiz saflarini professional tayyorgarlikka, yuqori axloqiy ruhiy sifatlarga ega, barkamol, fidoyi va sadoqatli harbiy xizmatchilar bilan butlash xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz ongiga vatanparvarlik tuyg'ularini singdirishda tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar organi mutaxassislarining xizmati beqiyos. Mudofaa vazirligi tizimida har yili dekabr oyining 2-yakshanbasi tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar organi mutaxassislari kuni bayrami sifatida keng nishonlanadi. Sana munosabati bilan Qurolli Kuchlar akademiyasida ana shunday kasb egalari qutlandi. Tantanali tadbirda shaxsiy tarkibga har tomonlama o'rnak bo'lgan bir guruh harbiy xizmatchilar, Qurolli Kuchlar faxriylari, shuningdek joriy yilda o'tkazilgan turli tanlov va musobaqalar g'oliblari Mudofaa vazirligining faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandi. Biz ham soha mutaxassislarini kasb bayrami bilan samimiy qutlaymiz. Milliy matbuot markazida Mudofaa vazirligi mas'ul ofitserlari, ommaviy axborot vositalari hamda harbiy xizmatchilar ishtirokida Mudofaa vazirligi tomonidan yoshlarda milliy g'urur, ona yurtga sodiqlik, vatanparvarlik va millatparvarlik tuyg'ularini shakllantirish borasida tashkil etilgan ishlar mavzusida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Tadbirda aytilganidek, o'tgan 2020 yil Mudofaa vazirligi uchun samarali yil bo'ldi. Prezidentimizning joriy yil 10 yanvar kuni Xavfsizlik kengashining kengaytirilgan tarkibdagi yig'ilishida belgilab bergan topshirig'iga muvofiq hududlarda aholi va yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, fuqarolik pozitsiyasini kuchaytirish tizimini joriy etish borasida kompleks chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq etildi. Bugungi kunga qadar 9000 dan ziyod umumta'lim maktablari harbiy qismlarga biriktirilib, 6074 ta chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik sinflari zarur jihozlar bilan ta'minlandi. Yil davomida o'tkazilgan jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlari va taktik o'quvlarda 30000 nafardan ortiq yoshlar Shuningdek, band bo'lmagan yoshlarda, uyushmagan yoshlar bilan ham ko'plab tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Joriy yilda yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga yo'naltirilgan 1395 dan ortiq davra suhbatlari va uchrashuvlar, 1744 dan ortiq madaniy ma'rifiy tadbirlar, 3900 dan ortiq sport sog'lomlashtirish tadbirlari hamda 850 dan ortiq kompyuter texnologiyalari va internetdan foydalanishga o'rgatish tadbirlari, kitobxonlik tadbirlari, 1000 dan ortiq yoshlarni san'at turlariga qiziqtirish bo'yicha muloqotlar o'tkazilgan.
Anjumanda Mudofa vazirligi tomonidan Toshkent, Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlarida yoshlar bilan ishlashning yangi tizimi joriy etilgani va bu borada amalga oshirilayotgan istiqbolli loyihalar bo'yicha ham atroflicha ma'lumotlar berildi. Qizg'in bahs-munozaralar tarzida kechgan uchrashuvda ommaviy axborot vositalari vakillarining bergan savollariga javob berildi. Anjumanda Mudofa vazirligi tomonidan Toshkent, Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlarida yoshlar bilan ishlashning yangi tizimi joriy etilgani va bu borada amalga oshirilayotgan istiqbolli loyihalar bo'yicha ham atroflicha ma'lumotlar berildi. Hozirgi matbuot anjumani juda ham bir bizga ham qiziqish uyg'otdi, ham bilmagan narsalarimizni o'rgandik. Misolchi men savolim shundan quyidagicha bo'ldiki, aynan 9-sinf, 12-sinflar uchun qanaqa ligotalar ajratilgan yoki imtiyozlar beriladi? O'sha temuriylar maktabga topshiradimi yoki boshqa harbiy maktablarga topshiriladimi? Aynan shu sohada savol berganimda albatta o'zimga yarasha javob oldim. Har bir askar harbiy xizmatdagi kunini madhimizni ijro etib yurt bayrog'iga hurmat ko'rsatishdan boshlaydi. Bu eng avvalo o'g'lonlarimiz qalbida vatanga muhabbat va g'urur tuyg'usini shakllantirib, sadoqatini kuchaytiradi. Davlat madhiyasi qabul qilingan sana qurolli kuchlarimiz saflarida xizmat qilayotgan yurt posbonlari uchun alohida tantanadir. Qurolli kuchlar akademiyasida tashkil etilgan bayram tadbiri ham ana shu jihatlarni namoyon qildi. Mudofa vazirligi markaziy apparatida ham davlatimiz madhiyasi qabul qilingan kun munosib nishonlandi. Tadbirda so'zga chiqqanlar madhiyamizning har bir satri ona diyorimizning boy o'tmishi va nurli kelajagidan hikoya qilishini, bag'ri keng o'zbek xalqining g'ururi va oliy janobligidan xabar berishini alohida qayd etishdi. Asriy orzular yorug' kelajak taranumi madhiyamizning har bir jumlasi chuqur ma'no va mazmunga egadir. Davlatimiz ramzi bo'lgan madhiyamiz qabul qilinganligining 28 yilligi munosabati bilan xalqlar do'stligi maydonida yoshlar, harbiy xizmatchilar ishtirokida madaniy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Xalq ardog'idagi madaniyat xodimlari va sportchilar madhiyamiz qabul qilinganligining 28 yilligi bilan barchani muborakbod etdilar. Vatanim madhiy etuvchi kuy-qo'shiqlar, ko'rgazmali chiqishlar mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Respublikasi davlat madhiyasini ijrosi bilan boshlaymiz. Bu biz vatan o'g'lonlariga kun davomida xizmatimizni sadoqat bilan vijdonan bajarishga undaydi. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yoshlarda vatanga muhabbat, milliy o'zligimizga chuqur hurmatni shakllantirishda, ertamiz egalarini har tomonlama barkamol va yetuk insonlar bo'lib voyaga yetishda muhim tarbiyaviy vosita bo'lib xizmat qilmoqda. Ongu tafakkurimizni yuksaltiruvchi, qalbimizni oziqlantiruvchi asosiy vositalardan biri bu kitobdir. Qurolli kuchlar akademiyasida Mudofa vazirligi miqyosida eng yaxshi kitobxon harbiy oila tanlovida okruglardan kitobxon oilalardan saralangan 7 nafar ishtirokchi qatnashdi. Tanlov 3 shart bo'yicha o'tkazildi. Tanishtiruv shartida ishtirokchilar badiiy chiqishlar orqali o'zlarini tanishtirgan bo'lsalar, biz kitobxon oilamiz shartida qatnashchilar sevgan adiblarning ijodidan she'r, monolog, g'azallardan namunalarni videoroliklar orqali namoyish etishdi. Badiiy va ma'naviy savodxonlik shartida oldindan tavsiya etilgan kitoblarning mazmun mohiyati, g'oyasi va ahamiyati bo'yicha bilet savollari taqdim etildi. Ulug' ajdodlarimiz, buyuk allomalarimizning boy tarixini bugungi kunda harbiy xizmatchilar oilalarida ham keng targ'ib qilish maqsadida ushbu tanlov tashkillashtirilgan. Mana o'zlaringiz guvohi bo'lmoqchisiz, har bir oila bu tanlovga juda chiroyli tarzda yondashib kelgan. Yakuniy natijalarga ko'ra Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugdan Xo'jaquloflar oilasi 3-chi o'ringa loyiq deb topilgan bo'lsa, 2-chi o'ringa Sharqiy harbiy okrugdan Kamoloflar oilasi munosib ko'rildi. 1-chi o'rinda Shimoliy g'arbiy harbiy okrugdan kelgan Ali Jonovlar oilasi qo'lga kiritdi. Harbiy xizmatchilarning har tomonlama shakllanishi, yuksak kasb mutaxassisi sohibi bo'lishlarida nazariy va amaliy mashqlar, ayniqsa dala o'quv mashg'ulotlarining alohida o'rni bor. Bugun Mudofa vazirligining barcha poligonlari yurt himoyachilari bilan gavjum. Ijodiy guruhimiz Markaziy harbiy okrugda BTR 82A jangovar texnikasi ekipajlari bilan suv to'sig'idan o'tish bo'yicha mashg'uloti va Sharqiy harbiy okrugda bo'lib o'tgan merganlar mashqlarini bevosita kuzatishdi.
Qurolli kuchlarimizning jangovar tayyorgarligini mustahkamlash, sarhadlarimiz mudofaasi va himoyasi, xalqimizning tinchligini ta'minlash yo'lida qo'shinlarimizning moddiy texnik bazasini mustahkamlashga, ular bilan jangovar mashg'ulotlarni muntazam o'tkazishga e'tibor berilmoqda. So'zimiz isboti o'laroq markaziy harbiy okrugdagi qurolli kuchlar kichik mutaxassislar tayyorlash markazi suv havzasida BTR-82A zirhli transportyori ekipajlari bilan suv to'sig'idan o'tish mashg'uloti tashkil etildi. Dastlab bo'linmalar o'quv nuqtalarini egallashdi. Mazkur mashg'ulotlardan ko'zlangan maqsad harbiy xizmatchilarga kechuv hududlarda mashinalarni suvli to'siqlardan o'tishga tayyorlash tartibini o'rgatish, bu boradagi malakasini oshirish, shuningdek ekipajlar orasida hamkorlikda harakatlanish ko'nikmalarini shakllantirishdan iborat. Ushbu suv to'siqlaridan o'tishga mo'ljallab yaratilgan o'quv moddiy baza kelajakda nafaqat markaziy harbiy okrug qo'shinlaridagi jangovar texnika ekipajlarini o'rgatishga, balki qurolli kuchlarimizdagi barcha mexanik haydovchilarning suvli to'siqdan o'tish bo'yicha amaliy ko'nikmalarini oshirishga imkon beradi. Asosiy maqsad qo'shinlarimizda jangovar shaylikni ta'minlash, bo'linmalarning tayyorgarligini mustahkamlashdan iborat ekan. Real sharoitlarda olib borilgan bunday o'quvlar harbiy xizmatchilarimizning amaliy tajriba va ko'nikmalarini yanada boyitishi bilan muhim o'rin tutadi. Sharqiy harbiy okrugining yana bir o'quv maydonida yurt himoyachilarining merganlik mahoratlarini yanada oshirish, mustahkamlashga qaratilgan amaliy o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Bunda asosiy e'tibor yigitlarning kasbiy tayyorgarligi, vazifalarni ado etish borasidagi ko'nikmalarni oshirish, o'zaro jipslik, hamjihatlik, bo'linmalar bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatish kabi sifatlarni mustahkamlashga qaratildi. Ma'lumki, jang maydonida turli vaziyatlar yuzaga kelishi mumkin. Ana shunday paytda ayniqsa merganlarning zimmasiga katta mas'uliyat yuklatiladi. Boisi ular dushman kuchiga jiddiy talofat yetkazish orqali va faqat safdoshlariga qulaylik yaratadi, balki bo'linmaning manziliga betalofat yetib olishida ham muhim ahamiyat kasb etadi. Aytish kerakki, merganlar bilan o'tkazilgan mazkur mashg'ulotlarda yangicha usul va uslublar ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq etilmoqda. Siz tasvirlarimizda yigitlarning merganlik miltig'idan samarali foydalanib, belgilangan nishonlarni yakson etish orqali qo'yilgan vazifalarni ado etayotganini guvohi bo'lyapsiz. Shunday qilib o'tkazilgan o'quv mashg'ulotlari davomida vatan posbonlari Bechog'lik o'z kasbining yetuk mutaxassisi ekanini yana bir bor amalda isbotladi. O'tgan haftada mamlakatimiz bo'ylab konstitutsiyamiz qabul qilinganining 28 yilligi keng nishonlandi. Mudofaa vazirligi harbiy qism va muassasalarida ham bosh qomusimizga bag'ishlangan turli tadbirlar, uchrashuvlar bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi milliy va umuminsoniy qadriyatlarga asoslangan bo'lib, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan barcha islohotlarning mustahkam huquqiy poydevoridir. Shu bois bosh qomusimizning 28 yilligi Mudofaa vazirligiga qarashli harbiy qism va muassasalarda ham ko'tarinki ruhda nishonlandi. Vazirlikning markaziy apparatida o'tgan tantanali tadbirda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari ishtirok etdi. Yig'ilish davomida milliy armiyamizda shu kungacha amalga oshirilgan islohotlar e'tirof etildi. Respublikamizdagi harbiy qism va muassasalarda o'zining konstitutsiyaviy burchini hamda sharafli vazifani bajarishda o'rnak ko'rsatib kelayotgan Mudofaa vazirligining bir guruh harbiy xizmatchilari navbatdagi unvon, ko'krak nishoni hamda faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. Qurolli kuchlar akademiyasida o'tkazilgan tadbirda so'z olganlar yurt ravnaqi va xalq farovonligida konstitutsiyaning o'rni xususida batafsil to'xtalishdi. Ta'lim muassasasining kursantlari va tinglovchilari ham bosh qomusimizda keltirilgan o'z huquqlaridan foydalanib, harbiylik sirasorlarini egallamoqda, vatanimizga xizmat qilmoqda.
Axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy instituti hamda O'zbekiston yoshlar ittifoqi Zangiota tumani kengashi hamkorligida Konstitutsiya qomusimiz, shuhratimiz va shonimiz mavzusida intellektual viktorina tashkil etildi. Ushbu ma'naviy ma'rifiy tadbir harbiy xizmatchilar va yoshlarning huquqiy ongi hamda huquqiy madaniyatini yanada rivojlantirishga, davlatimizning asosiy qonuni bo'lgan Konstitutsiyaga hurmatni va iftiqorni shakllantirishga xizmat qilmoqda. Bir-biridan qiziqarli savol-javoblarga boy bo'lgan tanlovni hakamlar hay'ati a'zolari xolisona baholab bordi. Uch bosqichdan iborat bellashuvning yakuniy natijalariga ko'ra, birinchi o'rinni axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutining xalqaro innovatsiya jamoasi qo'lga kiritdi. Ikkinchi o'rin 67 ball bilan Qurolli kuchlar akademiyasining konsensus hamda uchinchi o'rin 66 ball bilan maxsus avariya tiklash boshqarmasining aloqachilar jamoalariga nasib qildi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining qabul qilinganligining 28 yilligi munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirlarning davomi havo hujumidan mudofa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari tashabbusi bilan Toshkent shahar Olmazor tumanida joylashgan 100-chi sonli maxsus maktab internatida yangi O'zbekistonni albatta yoshlar bilan quramiz shiori ostida o'tkazildi. Vatanparvarlik, vatanga sadoqat ruhida tarbiyalashga qaratilgan tadbir maktab internati o'quvchilari tomonidan tayyorlangan chiqishlari hamda birinchi bolalar va o'smirlar sport maktabi O'zbekcha san'at sportchilarining chiqishlari bilan ko'tarinki ruhda o'tdi. Mudofa vazirligi toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligi boshqaruvi apparatida ham asosiy qonunimiz qabul qilinganligining 28 yilligi ko'tarinki ruhda nishonlandi. Davlatimiz qomusi, baxtimiz timsoli mavzusidagi uchrashuvda so'z olganlar konstitutsiyamizda xalqimizning ko'p asrlik tajriba va ma'naviy qadriyatlari, boy tarixiy merosi aks etgani, u ko'plab demokratik davlatlar konstitutsiyaviy qurilish sohasidagi ilg'or tajribalarining eng yaxshi jihatlarini o'zida mujassam etganini alohida ta'kidlashdi. Shimoli g'arbiy harbiy okrugi tasarrufidagi Nukus garnizonida bosh qomusimiz qabul qilingan kun munosabati bilan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Bunda davlat va jamoat tashkilotlari vakillari so'zga chiqar ekan, konstitutsiya inson huquqlari va erkinligi, tinchligi va farovonligini ta'minlashda hamda yurt ravnaqi yo'lida olib borilayotgan islohotlarning amalga oshirilishida muhim poydevor vazifasini o'tashini alohida ta'kidlab o'tishdi. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi harbiy texnik instituti ishlab chiqarishni tashkil etish va texnik nazorat kafedrasi tomonidan poytaxtimizning Olmazor tumanida joylashgan 22-chi umumta'lim maktabida iqtisodiyot hayot tayanchi mavzusida viktorina tashkil qilindi. Unda Olmazor tumani 22-chi umumta'lim maktab o'qituvchi va o'quvchilari hamda Milliy gvardiya harbiy texnik instituti professor o'qituvchilari, ofitser va kursantlari ishtirok etdi. Dastavval tadbirda kursantlar tomonidan o'quvchi yoshlarga asosiy qomusimiz bo'yicha savollar berildi va javob bergan o'quvchilar konstitutsiya kitoblari bilan rag'batlantirildi. Shundan so'ng kursant va o'quvchilar ikki jamoaga bo'linib, hay'at a'zolari tomonidan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi bo'yicha berilgan savollarga javoblar berishdi va jamoalar o'zlari tayyorlab kelgan sahna ko'rinishlari bilan yig'ilganlarning olqishiga sazovor bo'ldi. Bu tadbir menda konstitutsiyaga bo'lgan muhabbatimni oshirdi. O'zimga kerakli bo'lgan yo'nalishimni aniqlab oldim. Konstitutsiyada bo'lgan moddalarni ko'proq bilishimga sabab bo'ldi. Tadbir so'ngida Milliy gvardiya harbiy texnik instituti tomonidan viktorinada faol ishtirok etgan kursant va o'quvchilar tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bugun unib o'sib kelayotgan yosh avlod borki, harbiy bo'laman, vatanni munosib himoya qilaman deydi. Ayni paytda yurt koriga kamarbasta bo'lishni o'z oldiga qat'iy maqsad qilib, Qurolli kuchlar akademiyasining kursanti degan sharafli nomga sazovor bo'lgan o'g'lonlarning xizmat faoliyati bilan yaqindan tanishdik. Hamkasbimiz Shahzoda Abdullayeva ularning harbiy hayotdagi taassurotlari bilan o'rtoqlashadi. Qurolli kuchlar akademiyasi bir necha yillardan buyon chinakam vatan himoyachilaridan bo'lmish ofitserlarni tayyorlab keladi. Hozirda bu yerda 100 dan ortiq birinchi kurs kursantlari ta'lim olmoqda. Ular bu dargohga kelganiga endigina 2 oydan oshdi. Xo'sh, ularning hayotida nimalar o'zgardi? Ular hayoti bilan yaqindan tanishamiz. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar akademiyasi bugungi kunda yuqori malakali ofitser kadrlarini tayyorlash bo'yicha asosiy va yetakchi oliy harbiy o'quv dargohi sanaladi. Hamisha bu yerda ta'lim olish istagini bildirgan yoshlar soni ko'pchilikni tashkil etadi. Bu yil ham akademiyaga hujjat topshirgan nomzodlarning soni o'tgan yilga nisbatan 3 baravar ko'p. 2 yil ketma-ket mag'lubiyatga uchrab, 3-yil O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar akademiyasi kursanti bo'lish nasib etdi.
Men undan oldim. 2 yil yiqilganimda fuqarolik oliy ta'lim muassasasiga davlat byudjeti asosida o'qishga qabul qilingandim. Lekin vatanga bo'lgan muhabbatim, onamga bergan va'dam, harbiylik kasbiga bo'lgan qiziqishim yuqori bo'lganligi uchun yana qaytadan topshirdim va o'z maqsadimga erishdim. Bu yerga kelib yana shu narsalarni o'rgandimki, har bir harbiy xizmatchi o'z safdoshini juda qadrlab, o'zaro jamoa bo'lib, ahil bo'lib, birdan bo'lib xizmat qilishni o'rgandim. Taqdirini vatan himoyasi bilan bog'lashni maqsad qilgan 100 dan ortiq birinchi kurs kursantlari hozirda yetuk ofitser bo'lish uchun malakali ustozlardan nazariy bilimlar, aniq fanlar hamda xorijiy tillarni mukammal o'rganishmoqda. Meni bu yerga vatanga bo'lgan muhabbatim yetakladi va bu yo'lda meni ota-onam qo'llab-quvvatladi. Bizning oilamizda harbiy bo'lmagan va men eng birinchisiman. Akademiyada birinchi kurs kursantlari uchun nazariy ta'lim bilan bir vaqtda qurol-aslahalar, ularning tuzilishi, imkoniyatlari haqida batafsil o'rgatilmoqda. Bu mashg'ulotlar olib borishdan asosiy maqsad biz kelajakda ishlatadigan qurol-aslahalarni, biz harbiy texnikalarni mukammal o'rganish. Harbiy xizmatchi har qanday vaziyatga tayyor, jismonan baquvvat bo'lishi eng muhim jihatdir. Birinchi kurs kursantlarini chiniqtirish, ularni haqiqiy, kuchli, chaqqon ofitser bo'lib yetishish uchun har kuni sport mashg'ulotlari olib boriladi. Bu darsda biz sport mashg'ulotlarini 22 ta mashqni 19-chi mashqni bajaryapmiz. Bu bajarayotgan mashqlarimiz bizga tezkorlikni talab etyapti. Tez bajaryapmiz hamma mashg'ulotlarimizni. Abituriyentlik paytimizda bajargan turnik mashqlarni ham sekin bajarsak, hozir juda tez, aniqlikda bajaryapmiz. Turnikda tortilishi chidamliligimiz ortdi. Bugungi kunda Qurolli kuchlar akademiyasida sportning 9 turi: yengil atletika, kurash, futbol, voleybol, qo'l jangi, og'ir atletika, tosh ko'tarish, shu kabi sport turlaridan birinchi kurslar uchun to boshlang'ich ta'limdan eng professional ta'limgacha to'garaklar faoliyat yuritmoqda. Sport odamni har tomonlama chiniqtiradi. Qabul xizmatchilarini yuksaltirish omillaridan biri bu sport. Bugungi kunda akademiya kursantlari va tinglovchilari uchun 13 ta darslik, 24 ta o'quv qo'llanma, 2 ta lug'at, 5 ta video mashg'ulot va 1 ta monografiya yaratilgan. Ushbu ta'lim manbalari ilmiy izlanishlar natijasida yaratilgan bo'lib, bo'lajak vatan himoyachilarining kasbiy ko'nikma malakalarini shakllantirishda xizmat qilmoqda. Vataniga sadoqatli komandir, murakkab taktik va nostandart vaziyatlarda tezkor qaror qabul qila oladigan intellektual salohiyatli ofitserlarni tayyorlash uchun akademiyada barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Ko'rib turganingizdek, bu imkoniyatlardan bo'lajak ofitserlar unumli foydalanishmoqda. O'qib bilim olib, ko'nikma va malakalarini oshirishmoqda. Ular hali bu yerda 4 yil davomida ta'lim olishadi. Ular kelajakda ma'nan yetuk, jismonan sog'lom, har qanday sharoitda vataniga sodiq ofitserlar bo'lib yetishishiga ishonamiz. Qurolli kuchlarimiz saflarini irodasi mustahkam, tiniq fikrli yoshlar bilan to'ldirib borish bugunning talabidir. Bunda yuksak ma'naviyat egalarini esa yoshlikdan shakllantirib borish kerak. Shu maqsadda Mudofaa vazirligi tizimida ham yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni buyuk tariximiz va bugungi armiyamiz bilan faxrlanishga o'rgatish uchun qator tadbirlar yo'lga qo'yilmoqda. Bugun yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda aniq bir maqsadga yo'naltirilgan tizimli ishlarni tashkil etish, ertamiz egalarini vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, fuqarolik pozitsiyasini kuchaytirish borasida yangi tajriba amaliyotga joriy etildi va bu ishlarni monitoring va tahlil qilib borish uchun Mudofaa vaziri yetakchiligida Toshkent, Andijon, Farg'ona va Namangan viloyatlarida doimiy ishchi guruhi tuzildi va vazifaga kirishildi. Bu gal Toshkent viloyatining So'limtog' yon bag'riga joylashgan Mudofaa vazirligining tog' tayyorgarlik o'quv markazi 200 dan ortiq yoshlarni o'zida jamladi. Qish faslining betakror manzarasi ostida o'tgan uchrashuvda ertamiz egalari o'rtasida turli musobaqalar, ko'rik-tanlovlar tashkil etildi. Mehmonlar harbiy akalari bilan dildan suhbat qurib, vatanni himoya qilish, uni ko'z qorachig'iday asrab avaylash eng oliy burch ekanligini qalbdan his etdilar. Bu yerda turli xil qiziqarli o'yinlar bo'lmoqda. Men bu o'yinlardan
qorbobogasi keyin tirdan otishni o'ynadim. Qorbobogasi juda qiziqarli chiqqan. Men katta bo'lsam harbiy bo'lmoqchiman. Yurt himoyachilarining tog' tayyorgarligi bo'yicha olib borayotgan o'quv mashg'ulotlari, otliq bo'linmalarining chiqishlari yoshlarda katta qiziqish uyg'otdi. Ta'kidlash kerakki, ertamiz egalarini harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash bo'yicha yangi tajriba amaliyotga joriy etildi. Bu esa o'z navbatida unib o'sib kelayotgan yosh avlodni vatanga bo'lgan sadoqatini yanada oshirish, ularni salohiyatli, barkamol o'g'il-qizlarni voyaga yetkazishda muhim o'rin tutadi. Mudofaa vazirligi toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan bir guruh o'quvchi yoshlar harbiy xizmatchilar hamrohligida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari akademiyasida bo'ldilar. Ertamiz egalari muassasada yaratilgan shart-sharoitlar, ta'lim jarayoniga joriy etilgan yangi usul va texnologiyalar, shuningdek zamonaviy trenajyorlar bilan jihozlangan o'quv auditoriyalari, kutubxona faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Akademiya hovlisida tashkil etilgan ko'rgazmada jangovar mashinalar, o'qotar qurollar imkoniyatlari ularning tuzilishi yoshlarga tushuntirib berildi. Sport majmuasida esa jismoniy tayyorgarlik va ommaviy sport ishlarini olib borish uchun yaratilgan shart-sharoitlar amaliy namoyish qilindi. Shuningdek, toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligining bir guruh harbiy xizmatchilari poytaxtimizdagi 12-chi sonli umumta'lim maktabida bo'ldilar. O'tkazilgan vatanparvarlik soatida yurtimiz mustaqilligi hamda ravnaqi yo'lida fidokorona kurashgan milliy qahramonlarimiz bilan faxrlanish, ularga munosib avlod bo'lish zarurligi xususida so'z yuritildi. Tadbir davomida qurolli kuchlarimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, harbiy xizmatchilar uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar va qulayliklarni o'zida aks ettirgan film hamda modali faoliyatini yaratuvchi ko'rgazmali materiallar namoyish qilindi. Qurol aslahalar ko'rgazmasi ham yoshlarning armiya to'g'risidagi taassurotlarini kengaytirib yubordi. Vatanga muhabbat, jasoratni tarannum etgan kuy-qo'shiqlar, qo'l jangi usullari hamma-hammasi maktab o'quvchilariga zavq-shavq ulashdi. Havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligi vakillari esa poytaxtimizning Yunusobod tumanida joylashgan 259-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida Vatan yagonadir, vatan bittadir shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Unda so'z oluvchilar tomonidan o'quvchi yoshlarga ona diyorimizni asrab-avaylash, xalqimiz farovonligi uchun barchaning mas'ulligi hayotiy misollar orqali yetkazib berildi. Maktab tarbiyalanuvchilarining turli she'r, kuy-qo'shiq va raqslari yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Toshkent harbiy okrugi va Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurti hamkorligida Chirchiq shahridagi kam ta'minlangan oilalarning farzandlari uchun "Farzanding man O'zbekiston" mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Yoshlar ta'lim muassasasida jangovar texnikalar hamda harbiy xizmatchilar tomonidan yaratilgan innovatsion ishlanmalar ko'rgazmasi yoshlarda katta taassurot uyg'otdi. Tashkil etilgan tushlik ham yoshlar uchun zavqli kechdi. Mart va jasur o'g'lonlarning jangovar sahna ko'rinishlari barchaga birdek manzur bo'ldi. Ayniqsa Ma'naviyat va ma'rifat markazida konsert dasturlari va turli xil o'yinlari bolalar ko'nglida o'chmas xotira bo'lib qoldi. Respublika harbiy prokuraturasi tomonidan ham bu borada tizimli ishlar olib borilmoqda. Xususan, harbiy prokuratura tashabbusi bilan Toshkent viloyatining Chinoz tumani yoshlari ishtirokida ommaviy sayyor qabul va bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi o'tkazildi. Tegishli tashkilot va idoralar vakillari ishtirokida tashkil etilgan tadbirda tuman markazidan olisda yashovchi band bo'lmagan yoshlar ishtirok etdi. Dastlab yoshlar bilan ochiq muloqot o'tkazildi. Ularni murojaatlari, taklif-mulohazalari o'rganildi. Fizioterapiya ochmoqchiman, o'shani shakllantirish maqsadida kelgandim. Muammomni hal qilib berishdi, kredit beradigan bo'lishdi. Men bundan xursandman. 30 ga yaqin murojaatlarning shu joyning o'zida ijobiy hal qilish choralari ko'rildi. Tashkil etilgan yarmarkada ishlash istagida bo'lgan yoshlarga tumandagi tashkilotlar, korxonalar va tadbirkorlik subyektlarining jami 2000 dan ortiq bo'sh ish o'rinlari taklif etildi. Maqsadimiz davlatimiz rahbarining yoshlarga doir ilgari surilgan 5 ta tashabbusini olis mahallalarda ijrosini ta'minlashga qaratildi. Tumandagi yoshlarni qiziqtirayotgan muammolar eshitilib, hamkor tashkilotlar bilan birga ularni hal qilish choralari ko'rib olinmoqda. Sharqiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi va Namangan viloyat hokimligi hamkorligida Norin tumani bolalar o'smirlar sport maktabida o'tkazilgan tadbirda ham 1000 dan ortiq yoshlar jam bo'ldi. Bu yerda tashkil etilgan qurol aslaha va harbiy texnikalar ko'rgazmasi kelajagimiz vorislarini harbiy kasbga bo'lgan qiziqishini oshirish bilan bir qatorda vatanga bo'lgan sadoqatini yanada yuksaltirdi. Faxriy Qorovulning saf yurishlari, vatanni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar jajji qalblarda vatanga bo'lgan muhabbatni yanada oshirdi.
Navoiy viloyati hokimligi va markaziy harbiy okrug qo'mondonligi hamkorlikda umumta'lim maktablarining chaqiruviga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchilari uchun Navoiy shahridagi harbiy qismlardan birida o'quvchi yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash shiori ostida keng qamrovli o'quv uslubi yig'in tashkil etildi. Ta'kidlanganidek, yoshlarning harbiy xizmat haqidagi dastlabki bilim va ko'nikmalarini olishida chaqiruviga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchilarining o'rni muhim. Yig'in davomida ishtirokchilar o'qotar qurollarni noto'liq qismlarga ajratib va yig'ish, ommaviy qirg'in qurollardan himoyalanish vositalaridan foydalanish, harbiy topografiya, taktika, saf tayyorgarligi, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish kabi mashqlar bo'yicha amaliy tayyorgarlikdan o'tdilar. Milliy armiyamiz yoshlarning ma'naviy axloqiy tarbiyasida muhim o'rin tutuvchi tizimlardan biri ekan. Chaqiruvga qadar boshlang'ich ta'lim mutaxassislarining malakasini oshirish borasidagi bu kabi tadbirlar o'zining mevasini berishi tayin. Milliy gvardiya harbiy texnik institutida harbiy bo'lish mening orzuyim mavzusiga bag'ishlangan ochiq eshiklar kuni bo'lib o'tdi. Unda poytaxtimizning Olmazor tumanida joylashgan 10 dan ortiq maktab o'quvchilari hamda Yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkiloti yetakchilari ishtirok etdi. Tadbirda harbiy texnikalar, harbiy kiyimlar va qurol aslahalar ko'rgazmasi namoyish etildi. Shuningdek, Milliy gvardiya harbiy texnik instituti kursantlarining saf tayyorgarligi bo'yicha chiqishlari yoshlarga ko'tarinki ruh bag'ishladi. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi harbiy texnik instituti tomonidan Toshkent shahrining Olmazor tumanida 10 dan ortiq umumiy o'rta ta'lim maktablarida sportning qo'l jangi bo'yicha to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Olmazor tumanida 10 dan oshiq maktablarni yo'lga qo'yganmiz. Kelajakda Olmazor tumanida emas, butun O'zbekistonda o'zimizda shu sport seksiyasini, qo'l jangi sport turini rivojlantirib va bolalarimizni jahon arenalariga, O'zbekiston chempionatlariga olib chiqish maqsadimizdan biridir. Ta'kidlash lozimki, ushbu sport turi bo'yicha mashg'ulotlar ta'lim muassasasining murabbiylik faoliyati bilan shug'ullanish huquqini beruvchi litsenziyaga ega xalqaro toifadagi sport ustalari bo'lgan kursant va ofitserlar tomonidan olib borilmoqda. Bu mashg'ulotga qatnashganimga bir oy bo'ldi. Kelajakda orzuim bu yurtimiz bayrog'ini ko'kka ko'tarish. Men bu orzuimga erishishga va'da beraman. Bugungi kunda qo'l jangi bo'yicha sport to'garaklari tumandagi 300 nafardan ortiq yoshlarni qamrab olgan. Mashg'ulotlarga qatnashish bepul bo'lib, 7 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar ota-onasining roziligi asosida bemalol qatnashishlari mumkin. Farzandingizni ushbu sport turi bilan shug'ullantirishga istak bildirganlar Milliy gvardiya harbiy texnik instituti ishonch raqamiga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Tinchlik bebaho ulug' ne'mat. Uni saqlamoq, asrab, avaylamoq, jon qadar ulug'lamoq shu zaminda yashayotgan har bir fuqaroning muqaddas burchidir. Ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz, shunday tilak bildiramiz. Tinchligimiz barqaror bo'lsin. Unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Xayr, omon bo'ling.